Mana bu manzarani ko'rib layk bosmasdan iloji yo'q, akalar. Hammasi, akalar, Tojikiston порода, akalar. Hisori zotlarida, akalar, haqiqiy nasllikka, akalar, mana 27 bosh zo'ridan keldi, akalar. Qo'chqorlarni alohida alohida, akalar, bitta bitta e'tibor bilan ko'rib oling, akalar. Hammasi, xudo xohlasa, nasllikka aytadigan Hisorini eng tozalaridan keldi. Bitta niyat qilib qo'ying, xudo xohlasa, sizga ham nasib qilsa, akalar. Bu yerda 27 bosh qo'chqorimiz, akalar. Mana bu qo'chqorlarga e'tibor berasizlar, akalar. Yo'g'onligiga, polvonligiga, hamma joyiga bitta bitta e'tibor berib qo'yasizlar, akalar. Eng qizig'iki, доставка xizmatlarini ham, akalar, бесплатно yetkazib beriladi, akalar. Buni to'liq videosini Chorva bozor YouTube kanalida ko'rasiz, akalar. O'tib bemalol ko'rishlar ham mumkin. Buni narxi, Muxtorjon aka, nechi puldan narxi? Alisher, xudo xohlasa, оптом olaman degan aka ukalar bo'lsa, 7,5 milliondan. Hop, bitta ikkita qo'yga qo'shqani yaxshi niyat qilib boqaman degan aka ukalar bo'lsa, 7 milliondan 10 milliongacha qo'chqor bor. 10 milliongacha qo'chqor bor. Aha. Mana, akalar, Telefon bitta layk qilishaveradi, bosib narxini qo'ying. kelishtirib beramiz. Dumbasi osilgani, agar defekti bo'lsa, agar oyoq poyog'ida bir joyida qolsin, akalar. Mana bu aka poychalarga ham bitta e'tibor bering, mana qarang. Mana, buzovni oyog'i o'xshab ketgan jonivorlar oyog'i. Bu polvonlardan, akalar, layk bosib qo'yasizlar.